internetda bir yaxshi bir xabar keldi, yaxshi bir ma'ruza keldi, yoki bo'lmasa yaxshi bir matnli narsalar keldi. Hadismi, Qur'on oyatlarimi kimgadir uzatib qo'ydikda, u o'ziga qabul qilib olib, ko'rib, o'qib, ma'ruzalarni eshitibmi yoki bo'lmasa matnli narsalarni eshitibmi, ta'sirlandida hidoyatga sabab bo'lib qoldingiz. Hidoyatiga sabab bo'lib qoldingiz. Namoz o'qishligiga sabab bo'lib qoldingiz. Ta'sirlanishiga sabab bo'lib qoldingiz. O'sha o'zining yomon yo'ldan qaytib qoldi. Allohning yo'liga o'tib qoldi. Bu ham bir savob. Buni ham bir katta ajrga ega bo'lishlikning bir dalolati. Yoki bo'lmasa bir yaxshi bir birodaringiz yoningizda yurganida unga ham bir sabab bo'lib qoldingiz. U oilasi bilan namozxon bo'lib ketib qoldi. U oilasi bilan bir yaxshi hidoyat yo'lini topib ketib qoldi. Sizga ham ulardan kam bo'lmagan miqdorda savob yozilar ekan. Rasululloh janobimiz aytib turdilar.